Assalomu alaykum, hurmatli gilamlar obunachilari. Endi men sizlarga do'konimizda har bitta tovarni materiali, narxi, razmerlarini qisqacha qilib tanishtirib o'taman bundan keyingi videolarda. Bugungi videomizda marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Materiali poliester bo'lgan metrli gilamlarni ko'rishingiz mumkin. Sifati a'lo darajada. Mana. Buni eni 3,5-4 metrli razmerlari bor, ko'rishingiz mumkin. Qalinligini ko'rsatib o'taman. Qalinligi qalin, sifatli poliester 2 xil tovlanuvchan. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Ichi ham poliester, tashi ham poliester. Ya'ni 100% poliester materialdan to'qilgan 2 xil tovlanuvchan metrajimiz. Marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Orqasida ko'jalari bor. Sifati juda a'lo darajada. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi ataga 120 ming so'm. Ya'ni 1 kvadrat narxi. Buni endi 3,5-4 metrli razmerlari bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu tomonda xuddi mashina tayyor gatoviy gilamlarni ko'rishlaringiz mumkin. 3 ga 4 razmerdan tortib 4 ga 7 razmergacha bor. Bu ham ataga 120 ming so'mdan 1 kvadrat narxi. Bundan tashqari manzilimizni tushuntirib o'taman sizlarga. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Mo'ljal Baraka oshxonasining ro'parasi. Ya'ni Pajarnik ko'chaga kirganlaringizda Baraka oshxonasi bor, o'shaning ro'parasida joylashgan. Telegram kanalimizga o'tib lokatsiyani olsanglar ham bo'ladi. Telegram kanalimiz Omali gilamlari deb yozsanglar, Telegram kanalimiz bor. O'shanga o'tib turib bemalol lokatsiyani olsalaringiz bo'ladi. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar, biz sizlarga o'zimiz yo'l yo'rig'ini ko'rsatib, narxlarni qo'ldan kelgancha tushuntirib beramiz. Hammalaringizni Omali gilamlar markazida kutib qolamiz.